Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli hamkasperimiz, mene bugünkü mavzuyumuzu başlayınız. Xudo xolasa, ko'rganingizda kompaniya nomi Skyworld Community nomi o'zgartirilgan. Skyworld Community albatta bu yer sharini biz Skyway o'zini bir shunaqangi nimasi bor edi, shiori bor edi. Skyway'ni quringiz, yer sharini qutqaringiz degan maqsadda. Shunaqangi shior ostida ish olib borilardi. Albatta, hozirgi kunda hammamizga ma'lum, ko'rinib turibdi. Yer sharini qanday holatga kelganligi va uni nima haqda ekanligi. Yangilar uchun prezentatsiya o'zgina qisqa ma'lumot berib o'tamiz. Yangilar uchun albatta savol-javoblar bo'lsa, keyin oxirida savol-javoblarimiz beramiz. Chatlarda boshqarib boramiz. Chatlarda savollar bo'lsa assistentler, demek ki koldan kelganicha kim var verdi? Rahmetullah, Muhammed'in, Baxtiyorjon, koldan kelganicha imkoniyat chatda savollar bo'lib qolsa, savollarga javob berib turasizlar, iltimos. Demek boshlaymiz. Skyworld Community, buni maqsadi nima buni? Qanday nimalarga keladi? Demek men o'zimni nima qilishni tanishtirib o'taman. Men Rasulov Anvar Jo'raxanovich. 1977-99 yıllarda aloqa tizimlarida muhandis bo'lib ishlaganman. 99-2014 yıllarda tadbirkorlik bilan shug'ullanganman. 2014 yili Skyway haqida ma'lumot olganimdan keyin urushlarda bo'lib qatnashganman. 2018 yildan beri Skyworld Community bo'yicha O'zbekistonda region rahbari bo'lib kelmoqdaman. Kompaniya o'zini ishonchini bildirib, hozirgi kunda mana inshaalloh juda biz orqamızdan qancha ishlar bo'lyapti, hammasi ma'lum turibdi. O'zbekistonda rivojlanish yaxshi ketib turgan edi. Mana pandemiya sababli, lekin pandemiya davrida ham jamjamlik biz tushib ketganimiz yo'q. Bizda yana tiklanish bor. O'tgan haftadan mana faol ishtirokchilarimiz ishtirok etishib, takliflarni qo'yishib, o'tgan haftada ham masalan 7 ta 8 ta registratsiya bo'ldi bizda. Hozirgi kunda kompaniyamizda yaxshi imkoniyatlar bor, undan foydalanish kerak. Birga $60-$50 paket uchun bir yilga $600-$36 ulush beriladi. Katta paketimiz $100 oyiga bir yilga 12 oy. Ilgariki rasochkalarimiz 10 oyga bo'lgan, hozir endi bir yilga bo'lyapti. Bu nimani bildiradi, hurmatli hamkorlar? Masalan, aytaylik bir oy ichida keyingi kechki payt soat 8da biz duplikatsiya bo'yicha darsimiz bo'ladi, o'shanda mukammalroq aytib o'tamiz. Hozirgi taqdimotimizda vaqt kamligi uchun o'rnida to'xtalib o'tirmaymiz. Juda katta imkoniyatlar bor. Masalan, aytaylik birinchi liniyangizga 10 ta odam yozib qo'ysangiz, $50 paket olsa $5000, oyiga $750 oylik degani bu. Buning uchun jiddiy qarashimiz kerak. 10 ta odam taklif qo'ying, bir yilga sizga oyiga $750 oylik ta'minlanadi degan gap. Buning uchun o'ylab ko'rsa bo'ladigan narsa. Odamlar 40 yil qaydadir yugurib, kimlardir ishini qilib, arzbag'at sarqchaqiga pensiyaga chiqib, pensiya olib yashaydi. Har bir yerda arzimagan, bir oyda 5 ta 6 ta odam chaqib qo'yish, bitta odam taklif qilsa mayli. Duplikatsiyada buni mukammal aytamiz, qanaqa shaklda bo'lishligi mumkinligini. Masalan, yaxshi, 5 ta odam olsin, $2,500 abrata 3375 dollar oyiga oladi. O'naki oy davomida, bir yil davomida oyma oy unga oyligi ta'minlandi degan gap. Bundan tashqari ungacha balki biz chiqib ketamiz moliya jahon bozoriga chiqqanimizdan keyin albatta bu yoqda endi katta o'zgarishlar bo'ladi, dividendlarga chiqiladi. Hozirgi kunda juda katta o'zgarishlar bor. Bugungi kunlarda ayniqsa shu oy davomida kuniga 3 martadan takroriy ravishda Arab o'lkalarining 25 ta televizion kanalida kompaniyani Yunitskiyni, Antidot Yunitskiyni murojaati qo'yib borilmoqda. Demak, mana bu bizni shu yo'llarimizni 1914 yilda Eynel degan Moskvadagi qandolatchilik fabrikasini rassomlari chizib 200 yildan keyin mana shunaqa yo'lda bo'ladi deb mana ko'rsatishgan ekanman. Tepada yuribdi mana xuddi o'sha Skyway'ni bu analogiya boshqarib keladi, mana ko'ribsiz. Mana shunaqa yo'llarni qurib quriladi 200 yildan keyin degan ekan. Lekin Anatoliy Eduardovich Yunitskiy u odamni fantaziyasini 100 yilda amalga oshirib qo'ydi. U 200 yilda deb fantaziya qilgandi, lekin uni fantaziyasidan ham uni xayolidagi narsa xayolda shunaqa bo'lishi mumkin degan gapdan Anatoliy Eduardovich Yunitskiy 100 yil olg'inlab ilg'orlab ketdi.
Biz albatta bundan xursand bo'lishimiz kerak. Shunaqangi bir ajoyib olimni, shunaqangi bir ajoyib ixtirochini, shunaqangi bir ochiq ko'ngil, keng bag'rli odamni komandasi ekanligimizdan biz xursand bo'lishimiz kerak. Ayniqsa shu yerda komanda degan gapni aytib o'tdim. Jamoa, bu nima degani? Jamoani ham o'ziga katta mas'uliyati bo'ladi. Jamoaga kirgandan keyin bir-birini hech qachon tashlab qo'ymaslik kerak, qo'llab-quvvatlash kerak bo'ladi. Eski o'zimizni o'zbeklarda gap bor-u, ayrilganni ayiq yedi, burilganni bo'ri yedi deyiladi. Ayrilmaslik kerak, burilmaslik kerak. Davomiy oldinga doim borishik kerak. Bu narsani hamisha o'z hayotimizda, xotiramizda saqlab qolishimiz kerak va bu albatta ayniqsa mana bugungi kunlarda jipchilashimiz kerakligi ma'lum bo'lib turibdi. Qachonki birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar degan xalq ma'lumotlarimiz bor, o'shanga asosan albatta birlashib, ya'ni komanda bo'lib ishlaganimizda biz ishimiz rivojlangan bo'ladi. Mana hozirgi holat hammamizga ayon. Mana qanaqangidir bir Henry Ford ham buni xayolga keltirmagan bo'lsa kerak. Qachon mashinani Ford mashinasini ishlab chiqarganda Henry Ford ham mana shunaqangi bo'lishligini hatto xayoliga keltirmaganda. Qarang, ba'zi bir mamlakatlarda tirbandligini qarang, ko'pligini, ba'zi bir mamlakatlarda transport yetishmaydi. Transport yetishmagani sababli mashinalarni qarang. Qalashib ketgan mashinani ustida odamlar yuribdi mana. O'ng tomonda yuqoridagini qarasangiz mana, avtobuslarni hatto ustida mana odamlar yuribdi. Mana bu joyda mana sozlanmagan chorrahadagi bo'ladigan holatni ko'rib turibsiz. Mana bu holatni qarang. 24 qatorda ikki tomonda 48 qatorda mashina tirband bo'lyapti. Ko'ryapsiz, ko'rganingizda shunaqangi bir holatda turib qolish transport tizimi. Yoki bo'lmasa mana portlarda ham shunaqangi. Mana aytaylik, ko'plab portlarda mana shu kemalar bilan yuk tashiladigan holatlarda okean kemani qarang. So'ng ming kema yuribdi qarang. Okeanni, dengizni qarang, qancha qancha kemalar navbatini kutib kelayotgan, ketayotgan, yuk tushirayotgan. Mana qarang, yuk tushirish uchun ham qancha tirbandligini qarang. Qancha navbatda turib, qancha siqilyapti, qancha o'zini insonlar asabini sarf qilib bu yerda turib, kuni olib ketishlikka qancha kutadi, qancha vaqtini o'tkazadi. Shunaqa holatlarni bartaraf qilishlik uchun mana demak, bizda muammoga keladigan bo'lsak, mana shu yuqorida ko'rgan slaydlarimiz bo'yicha, birinchidan yo'llarda tirbandlik muammosi bor ekan, ikkinchidan xavf xatari bor ekan. Tirbandlik bo'lgandan keyin xavf xatari nima bo'ladi? Xavf xatari asosiysi bu yerda insonlarni demak, asabi buzilishligi ham xavf xatar, inson salomatligiga xavf keltiradi. Yoki bo'lmasa o'sha to'xtab turgan holatda ham motorlarni o'chirmagan, dvigatel o'chirmagan holatda turiladi. Demak, dvigatel o'chirmagan holatda turibdimi? Demak, o'ylaymizki, u o'zi atrof muhitda qolgan zaharlanib turibdi. Xavf xatar shundan iborat. Yoki ko'ramiz, mana masalan, hozirgi tabiiy tomonda yo'llarda qilingan masalan, tabiat ham o'zicha turmaydi. Tabiatda o'zgarishlar bo'lib turadi. Mana qarang, cho'llardagi yo'llar qanday qum bosib ketyapti. Muzlikni ustidagi, qor ustidagi yo'llar, ko'priklarni qilingan, ular buzilib ketmoqda. Yoki bo'lmasa o'sha ko'p joylarda qor bosib qolishi, mana ko'rib turganingizdek, suratimizda mana paravozni ko'rib turibdi, qor bosib qolgan yo'llar. Temir yo'llarni qor bosgan holatda turibdi. Bunaqangi muammolar har qadamda uchrab turibdi. Yoki bo'lmasa mana qarang, hozirda chiqayotgan is gazi deymiz, is gazi transport albatta dvigatel ishlab turganda u tutun chiqarib turadi. Bu tutun albatta o'ziga xos bir zarar, zahar keltiradi. Odamlar niqob taqib yurishga majbur bo'ladi. Mana shu holatini keltiradi. Yoki okeanlarga mana okeanlarda toshayotgan qushlarni qarang mana. Qushlar hattoki okeanlarga neft oqib ketganini natijasida yoki bir ifloslanish natijasida suv havzalarimiz qanchalik ifloslanib ketgan. Qushlar hattoki suvga qo'nib chiqib ketolmay qoladi. Chunki neft juda bir g'alati bir yopishqoq narsa bo'ladi. Yoki mana qarang, hatto toshbaqa ham harakat qilolmay qolyapti yerda ham. Mana o'rmonlar yonib ketishligi mana ko'zatib turilibdi. Ko'rgan bo'lsangiz, o'rmonlar yonib ketgan, davlar qurib qolgan, bu yoqda ham neft oqib ketgan, suv orqali kelgan, shunchalar muammolar juda ko'p. Mana misol olganda mana bunaqangi parvoz yuradigan joylar bor. Hamma joyda ham masalan elektrovoz yurmaydi. Hamma joyda ham elektr poyezdi yurmaydi. Hamma joyda ham emas. Ko'p joyda yoqilg'i yonadi. Mana o'zim xususan o'zimiz O'zbekistonda ham hamma yo'llar elektrlashtirilgan emas. Mana o'zingani o'tin bilan yuradigan, ko'mir bilan yuradigan, sanoqi bilan yuradigan, yoqilg'i yoqib yuradigan transportlar. Qana qanchalik havoni bulg'ayotganligini qarang. Ko'ryapsizmi? Bir qanchalik bu chiqayotgan havoni zahar. Bu albatta osmonga ko'tarilgandan keyin azon qatlamini tashlaydigan, yemiradigan narsaga aylanadi. Bular hammasini itoat qilib aytadigan bo'lsak, bu muammolar nima? Buni muammosi albatta
Atrof muhiti ifloslanishga olib keldi bu. Yuqorida qo'ygan slaydimiz bo'yicha ko'rgan narsamiz atrof muhiti ifloslanishiga olib keldi. Ko'rib turibsiz, ko'rib turganingizdek. Yoki hozirgi kunda ko'p joylarda aytishyapti, mana elektromobillar chiqyapti. Tesla degani yuribdi, yana bir ko'plab elektromobillar chiqaymiz deyapti. Lekin elektr quvvatini ishlab chiqarish uchun yana o'sha ko'mir yoqish kerak, yana o'sha gaz yoqish kerak, yana o'sha neftni yoqish kerak. Ko'rib turibsiz, hammasini ko'rib turibsiz. Yana o'sha atom ishlab chiqarish kerak. U avtomobil elektrda yurgani bilan elektr ishlab chiqish uchun masalan olaylik muqobil energiyadan foydalanish, quyosh energiyasidan foydalanish 8% bo'ladigan bo'lsa, qolgan energiyadan foydalanish 91% olyapti. Ya'ni o'sha ko'mir, gaz, neft, atomdan foydalanishlik. Albatta bu ham o'ziga yarasha atrof muhiti hisoblanishiga o'zini hissasini qo'shadi. Demak, bunda 4-chi muammo ham paydo bo'ldi, ortiqcha quvvat sarfi. Avtomobilga qancha quvvat ketmaydi. Agar quyosh energiyasida ishlaydigan bo'lsa, tamam, hech qanaqa sarf xarajat bo'lmaydi. Elektr stansiyada ishlatadigan bo'lsak, bu sarf xarajatni kuchaytirishlikka yoqilg'i ishlab chiqaradigan. Yoki o'sha avtomobillarga demak, elektr quvvatini beradigan, quvvatini ta'minlaydigan shoxobchalarni elektr quyosh stansiyalari orqali qiladigan bo'lsak, unda albatta sarf xarajat ozayadi, kamayadi, atrof muhit tozalanadi, poklanadi. Biz albatta insoniyat yo'llarni ikkinchi qavatga ko'tarishga, yerdan yuqoriga ko'tarishga o'rgangamiz. Allaqachon o'rgandik, buni yo'lga qo'ydik. Masalan, ustunlarni qo'yib, estakadalarni ko'tardik biz asosan. Estakadani asosan yerdan yuqoriga ko'tarishga biz albatta imkoniyatini hozirgi kunda davlatlarda bor bunaqancha qurilman joylarda ko'rib turibsiz. Ya'ni o'rmonlardan, qumloq joylardan, suvlardan o'tib ketadi, shaharlar orasida yuradigan bunaqa yo'llar bor. Mesela Dubai'de şuna hangi bana unutamın uzun kültürden halattaki metro deydi, Dubai metrosu deydi, o şey ERTP'si de yürüdü. Ya ki kimse bana Philadelphia'da yürüdü ben bana yolda var, bana ne hangi. Temür yol, yolda ERTP'si ormanın üstten hop getirilen. Daha halatla da kılışı organ gelmiş. Organ türden halatlarımız var. Bana mesela bana ne hangi yolda bana. Germaniyada bo'ldi bu narsa. Osha ekspansiyada bo'lib ozgina ishlagan. Hozirgi kunga kelib bu to'xtatib qo'yilgan holatda. Bunda ham ko'ryapsiz qancha sarf xarajat ko'ryapsiz, qancha metal, qancha metal konstruksiya, qancha quvvat, qancha energiya, qancha yo'llar nima qilishligi bunda o'ntagidan transport yurish mumkin emas shunaqa holatlarda. Yoki bo'lmasa mana Xitoyda shunaqa yo'llar bor mana ko'rib turganingizdek. Bunaqa narsani o'rganganmiz, bunaqa yo'llarni qurishdik. Lekin juda katta hashamatli narsalarni. Mana oshib ketayotgan transportni ham og'irligi yo'q degandan shu 30-35 tonnaga to'g'ri keladi. Mana shu narsadan kelib chiqib, Anatoliy Dvashevinskiyni shu o'rindagi bitta gaplarni eslab o'tishlikni o'rinlikdan bilaman. O'sha aytadiki, men sizlardan transportni dasturini o'tirasam, po potensialni ustipayushi takim o'tirasam, kak aviatsionnaya, zelenodorojnaya, avtodorojnaya. Bu ya'ni biz avtomobil yo'llaridan, temir yo'ldan, havo yo'llari tizimlaridan qolishmaydigan, bilaks ulardan a'lo darajadagi transport tuzilmalarini yaratmoqdamiz deb aytdilar Dvashevinskiy. Mana hozirgi kunda mana shu uzoq muddatdan, ya'ni 14-15, 16-17 yildan beri bizga hamkorlik qilib kelayotgan ko'pchilik biladi bu narsani. Hozirgi bu surat emas, ko'rib turganingiz bu real hayotdagi bor narsa. Bu narsani mukammal holatga kelishligiga 14-chi yilda boshlangan bo'lsa, mana 20-chi yilda turgan bo'lsak, 6 yilda bu barpo bo'ldi. Transport tizimini barpo qilishligi uchun gohida 100 yillab vaqt ketdi. Gohida 90-70 mana Ford avtomobil sanoati qurishlikka 47 yildan ortiq vaqt ketdi. Albatta 47 yildan ortiq vaqt emas, lekin buni ham shakllanishi uchun Anatoliy Dvashevinskiy 40 yil umrini sarf qilgan. Lekin uni sizni bizni ko'magimizda bu narsa 4 yil 5 yilda barpo bo'ldi. 14 yilda nima qurilish boshlangan bo'lsa, 18 yilda birinchi pasajirlar toshilgan bo'ldi. Mana 18 yilda barpo bor, chatimizda ham mana borib o'sha yerda ko'rib sarf qilganidan bor. Masalan, mukammal narsani qanday ishlab turganligini ichiga kirib, unda sarf qilib, o'zini badanida hissiyotini o'tkazgan odamlarimiz bor ishimizda. Bu narsa hozirgi kunda real mavjud narsa. Buni demak prinsip qanaqa ekan? Trolley yo'l dedilar, turli transport ruschasiga bo'lsa, o'zbekchasiga trolley yo'l bo'ladi.
Bu torlu yo'ldan maqsad mana ko'rib turganingizda gitarada tor bo'ladi mana. Uni qitaraga tortilgan bo'ladi. Yoki dor yo'llari mana uni ustida yurtdi odam. Dorni ham ikki tomoni mahkamlangan tortilgan bo'ladi. Bo'sha asosda ishlab chiqilgan. Buni ham mana 400 metrlik parallelda ketayotgan unibus ko'rib turibsiz. Lekin o'zi akinchilarda yo'q, bu 2019-yildagi Eko festivalda olingan surat ekan. Mana ko'rib turganingizda u 400 metrlik parallelda ketayapti. Buni singan parallelda katta-katta parallelda bo'lishi mumkin. Yoki mana ko'rib turganingizda taqqoslaydigan bo'lsa, qarang. Mana yonimizda avtomobil yo'li turibdi, mana ko'prik turibdi. Hozirgi bor mavjud ko'priklardan mana ko'prikda qancha mashaqqat bilan birasi yo'l quriladi mana. Juda katta hashamat buni qurish uchun. Qancha sarf-xarajat katta bo'lishini ko'rib turibsiz. Endi yonidagi ko'prik yo'llarini mana ko'rib turibsiz. Qanchalik shunchaki jon deymizmi? Shunchaki oddiy-da, oddiy sarf-xarajat ham juda kam. Masalan, olamiz ana shu ko'prikni qurishligi uchun 1 km shunaqa ko'prik qurishligi uchun 100 million dollar ketadi. 100 milyon. Bizde bo'lsa hozirgi holatda iskava yo'llarini qurishligi uchun juda kam. Juda kam iskava yo'llarini qurishga juda kam. Xarajatimiz juda kam bo'ladi. Xarajatimiz juda kam bo'ladi. Bu yo'llarni qurishligi uchun kam xarajat. Ya'niki bu yo'llarni qurishda siz bilan biz hozir investor bo'lib kelyapgan bo'lsak, mana bu yonimizda qurilgan ko'prikdan sizga hech qanaqa daromad kelmaydi. Mana bu skar yo'llardan siz daromad. Uzr do'stlarim, uzr, texnik sabablarga ko'ra konnektordan chiqib ketib qoldim. Qanday bo'ldi? Men ishlayotganlar, ko'rayotganlar, obratni yozib beringlar. Men bormam. Ovoz bormi? Ko'rinish bormi? Chatda yozib olamiz, chatda. 1-dan 10gacha shkalada. Bormi? Rahmat. Rahmat. Davom etamiz. Demak, kelgan joyimizdan davom etadigan bo'lsak, mana ko'rib turganimiz holatdagi, demak, skava yo'llarini qanchalik mukammal, qanchalik arzon, qanchalik qulay va
Ayniqsa siz bilan biz uchun investorlar uchun qanchalik manfaatli ekanligi ko'rinib turibdi. Endi masalan rels qanaqa bo'ladi, bu yo'l qanaqa bo'ladi, va savollar bo'ladi, uni tuzilishi shunaqa. Rels oddiy bir relsni singari ichi g'avak bo'ladi, ustida kallaga bo'ladi, mana relsni kallaga. Mana shu kallaga yo'nib buslarning g'ildiraklari mahkamlangan bo'ladi, to'rt tomonlama ostidan, yonidan, ustidan va bunaqa bo'ladi. G'ildirak to'ldirgichlar, masalan, qoplagich, torni qoplaguvchisi mana ichida bo'ladi. Devor qalinligi, mana bu nimasini qarang. O'ramliligi, shovqin pasaytirgichlik xususiyatlarini beradi. Relsni asosi bo'lsa, mana bu bo'ladigan bo'lsa, tor ichidagi mana bunaqa bo'ladi. Juda ko'p qatorlab torlarda qilingan bo'ladi. Bu albatta shovqin bermasligi uchun, uni ichi to'liq bo'lishligi uchun, tavaqlamasligi uchun, o'sha qanday uni dopalnitel deymiz, to'ldirg'ich. To'ldirg'ich bilan to'ldirilgan bo'ladi. Rels shundoq. Mana ko'rib turganingizdek, 2019 yilda hatto inki o'sha tez yurar yo'nibus, ya'ni 500 km/soat tez yuradigan transport ham ko'rsatilindi. Mana ko'rib turibsiz, demak, mana shu holatda bu yerda ko'rib turibsiz, yurib yurg'izib bo'la o'sha 2018 yilda Germaniyada ko'rsatilgan yo'nibus ashi bo'ladi. Mana shu tez yurar yo'nibus Expo 2018'da ko'rsatilgan ashi qordesti ustidagi transport o'sha pastdagi mana sayr qilib kelganmiz, sayr chatlarimizda bor, silkalarni beramiz, YouTube'da bor, roliklarni ko'rishingiz mumkin. Bu narsalarni hammasini demak yaratgan inson Antoniy Dvorchevskiy bo'ladi. Birinchi mana dedushka deymiz, Boboxon yurgan birinchi o'sha zilmi avtomobili yurg'izib, relsda o'sha balandlikka chiqarib, 10 metr 15 metr balandlikka chiqarib ko'rsatilgan. Bu odam inson o'zining umrini 1977 yilda o'sha Magilyovdagi Transport texnologiyasi universitetida birinchi devorchi taqdimotdan boshlagan bu ishlarni. Hozir kelgan holatda ko'rib turibsiz. Asosiy maqsadimiz mana bu Spaceway. Ko'rib turganingizdek, mana bu suratda ko'rib turibsiz, mana Spaceway asosiy maqsad shunga yetib borishdir. Bunda juda katta mablag' kerak bo'ladi. Orada mana yerdagi resurslarning kamayishi, ekologiyaning buzilishligi, bu ham katta bir muammolar chiqarganligi uchun bu muammolarni bartaraf qilishlikka yerda ham o'sha Skyway qurishlikka reja qilindi. Bu mana Xudo xohlasa yaqin kunlarda bu amalga oshdi, mamlakatlarda qurilish boshlanadi. O'zi mana bu pandemiya ozgina xalaqit qildi, bo'lmasa bugungi kunlarda kechagi kundan bugungi kundan biz to'kilarimiz o'zimiz rejani boshlangan bo'lardi. Ya'ni bir kishi ishlarimiz o'sha mo'jallangan ishlar bor edi, buni qilishlik kerak. Lekin Dubayda ishlar to'xtagani yo'q. Va Belarusiyada ham ishlar to'xtagani yo'q. Hammangiz mana axborotda ko'rib boryapsiz, ma'lumotlarga egasiz. Masalan, Belarusiyada Lukashenko prezidenti ular karantin e'lon qilgani yo'q, ular o'sha to'liq ish kunlarida ishlab borib turishibdi. Yoki bo'lmasa Dubayda ham ishlarimiz davom etib turibdi. Lavhalardan ko'rib borib turgan bo'lsangiz kerak, yangiliklar har hafta chiqib turibdi. O'tgan oyda ham juda chiroyli yangiliklar bo'ldi. Mana shu pandemiya davrida ham biz tashkilotimiz, ya'ni sizlar bizni qo'llab-quvvatlab turgan tashkilot Antoniy Dvorchevskiy ham o'z mablag'i tomonidan koronavirusdan zarar ko'rgan odamlarga yordam fondlarini tashkillashtirib o'zini shaxsiy mablag'idan yubordi, ko'pchilikka yordam qildi, bu narsada ko'rinib turibdi. Yoki to'liq ma'lumot oladigan bo'lsangiz, mana Dvorchevskiy Engineer degan Dvorchevskiy.com bor, Dvorchevskiy Engineer degan saytga kirib to'liq ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Taqdimotimiz mana mo'ljallangan reja vaqtga yetib keldi. Biz ozgina orada uzilish bo'lgan bo'lsa ham biz shu narsani imkoniyatini qildik, ko'rdik. Savollar bo'lsa marhamat. Nadejda, agar mabodo sizda qo'shimchalar bo'ladigan bo'lsa, siz qo'shimcha speaker hisobida demak kirishingiz mumkin. Monitoringizdagi razreshet audio video tugmachani bossangiz bog'lanasiz. Kirib o'zingiz kabinetingizdan kirishingiz mumkin, qo'shimcha ikkinchi speaker bo'lib qo'shilishingiz mumkin. Marhamat. Nadejda ishlayapsiz mana. Abratga bering, chatda, pastda chatda abratga. Xush kelibsiz. Monitoringizni ham o'qishingiz mumkin, ekraningizni, kamerangizni o'qishingiz mumkin. Biz sizni eshityapmiz, Nadejda.
Ha, hoş geldiniz. Ben Sıraysa. видно, слышно. Видно, слышно, спасибо. Я думала, в зуме будет. Разбираюсь, учусь на кнопки нажимаю. Хорошо. Я, Анвара, как это делать? Я музыка вопросы на кнопку. Давайте. Кушаем чай, называется Марха. Я здесь кушаем чай, но хоза чай. Вот где-то... Это ли я шизорник, газы бельявсы, шинтер бельявсы, с хамаларгием, с яна бернарда, салу, алейку. Просто ты мог чима, что хаки кэдэн шуфкэр, анча илдан олдан, факат фкэр иды, она уже даже без дэна манданден ямборки, маша сина курды, кат наш кэнэр, шейке парке боры, хаки кэдэн бубор нарса и кэнлигины тан олгэнлэр, да? Даже хамасына хучэплэр да уже избытлэн яртылар, хамасына плэй яртылар, шусына... Bu narsalarga uşa şu kullanışke muhtojligini yok. Fakat bunu mukamal bulup, yaşı bulup, urgensangiz ve anca kopadımlarga itkazı birsangiz, uzunuzlar gibi sizler 5%'dan ortak aholisige maşu itkazı biramız agar bu narska ve yazın bulsa uşa akcini olup, no hiç umasam dagavar tuzup uşa kampanya проект нашей лохасаны была уже анча коп юла очилады хатта мына Узбекистанда нашу скайвы курулышыны рухсат берады тем более мына Анбарыке итказы берді бұны лохасаны фойдысыны да яршы зор хусусиятларыны демек ушасын Узбекистанды ям курулысын деп біздан болып біздің көлімізді анча коп адамларге бұны итказы берамыз ушаны орқали бізге ям юлар очилады. Что ты мог себе там полос, Анвара? Анвара, где вы где? У меня тут камера. Вот это да. Хорошо. Демек, сказал Джоабду Баса Мархамат. Бахтияр Джон, Рахмат Надежды Дриятуля. На дочери Дриятуля. Рахмат, излагай. Сказал Джоабду Баса Мархамат. Yangilay olgan, demak bugungi birinchi yig'ilishimizda juda kamchilik bo'ldik. O'zimiz takliflarimiz bor mana. Baxtiyorjon, sizga yaqin 2000 dan ortiq taklifimiz bor. Ularga ma'lumot bering, chat haqida xabar bering, kiring keyingi haftalarga. Xudo xohlasa har seshanba kuni biz odat qildik, har seshanba biz shunaqangi prezentatsiyalar olib boramiz. Kompaniya biz uchun imkoniyatlarni yaratib berdi. Ko'plashib, keyingi haftaga ko'plashib. Bugun qachon 8:00 da duplikatsiya bo'yicha darsimiz bo'ladi. Kechki 8:00 da biz mahalliy vaqtimiz bo'yicha aktiv qatnashishlikka, faol bo'lishlikka harakat qilamiz hammamiz ham. Nadejda Rahmonova, siz ham komandangiz juda katta. 500 ta komandangizda odamingiz bor. Baxtiyorjon, 2500 ta odamingiz bor. Bu yerda Muhammadim o'tiribdilar. Muhammadim, sizni ham 100 taga yaqin takliflaringiz bor, ularga mablag' yetkazamiz. Xudo xohlasa ishlar sizlari darajada o'zgaryaptilar, Baxtiyor yozyaptilar. Albatta o'zgarishlar juda katta, kompaniyada yangilik juda katta, qo'shimcha bonuslar berilgan. Mana bugun ikkinchi chislo bo'lsa, yana 29 kun vaqtimiz bor, imkoniyat juda katta berilgan. Aytib o'tganimdek, hech bo'lmasa haftada bitta taklif qo'ysangiz, taklifingiz keyingi haftaga bitta, siz yana bitta taklif qo'ysangiz, oy oxirigacha komandangiz yo'q deganda 32 ta odamga chiqadi. 32 ta odam kamida 50 dollardan paket oferlarni qiladigan bo'lsa, ishlab o'ylab ko'ringda, 1.5 ming dollardan 15% olyapsiz. 225 dollar sizga bir oyga ortiqcha qilmasa kerak. Bunu Qashqolunga 8:00 da duplikatsiya darsimizda ochamiz, buni ko'rsatib aytib o'tamiz. Marhamat, ko'payishib Qashqolungacha hamkorlaringizga xabar bering, tashkilotlarga ishlarni qilingiz, xudo xohlasa biz yaxshi bo'ladi. Juda ajoyib targ'alilik ketyapti. Kompaniya bizga juda katta imkoniyatlarni, materiallarni beryapti. Taqdimotga Qashqolunga tayyorlab boramiz, xudo xohlasa uni ko'ramiz. Kimda ishtiyoq bo'ladigan bo'lsa ularga aytamiz, kimda suhbat qilishlikka, kimdir o'zini komandasini
taklif qilyapti, o'zi bir suhbat qilmoqchi bo'lsa, biz yana qo'shimcha yana konferens komnatalarimiz bor, Zoom'da ham o'tayapmiz. Bu kompaniya tomonidan bizga berilgan juda katta marhamat bo'ldi. Har seshanba, demak, ertalab 1 soat, kechqurunga 1 soat, kechqurunga duplikatsiyamiz zo'ri. 5-4 soat vaqt beriladi. Bular biz qatnashishimiz mumkin bo'ladi. Komnatalar albatta taqsimot qilingan, har bir mamlakatda, har bir shaharda boshqalarga bu yerda ishtirokchilar bo'ladi. Shuning uchun biz vaqtida boshlab, vaqtida tugatishimiz kerak. Demak, soat 10 da deyildimi? 10 da hammamiz komnatada bo'lishimiz kerak. 11 da boshlatishimiz kerak bo'ladi. Yana kimlarga nima gap? Qo'shimcha gap. Вот этот, который ссылка вы в чате помещали, вот эту отправлять, там просто есть отдельно кто-то для регистрации, отдельно для вот этого. Вообще по вашей ссылке. Предварительно. Если предварительно пройти регистрацию, это отлично будет. Это очень хороший будет. Регистрациядан өткен адам кейін қайтып кетіп жүрмейді. Дайым осы халатта, яғни оны қайсы құрылмадан кірішлігінен қатты назар, компьютерден кіреді ме, яки телефондан кіреді ме, бұл қатырасында қалады. Кейінгі сапарда осы Мирополис приложениесі арқылы жүре алсаң кіреді. А енді әр сапар гостовойдан кіретін болса, әр сапар қайтадан код кіртіш керек. Әр сапар гостовой сілтен топш керек. Shuning uchun mehmon bo'lmas, abadiy bo'lib qolsa, registratsiyadan o'tib qolsa juda yaxshi bo'ladi. Anaqa, mana Baxtiyorjon chatda yozayaptilar. Bu tam napisan adlanibsa, registratsiya paraytdi. Bor yo'qdi, o'zbekchasiga yozib qo'ydim. Ro'yxatdan o'tish uchun mana bu silkadan foydalaning, mehmon bo'lib kirish uchun mana bu silkadan foydalaning deb yozib qo'ydinglar. Hammasi как говорится, решаем. Что отдельное приложение скачать нужно, тоже им тогда уже написать, что это отдельное приложение скачивать. Ну да, это понятно же. Хорошо, напишем, напишем, научим. Мы в следующий раз сделаем такой ролик, как проходить регистрацию. Да, да, да. Вот же сейчас прошли обучение. Все нормально получилось, да? Нормально, нормально. Да, и вас выключили, оказывается. Ничего, ничего. По своей ссылке войти тоже можно будет. Кто по моей ссылке заходит, он отключает меня. Да, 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 точно. Поэтому мы вдвоем комнаты. Я на Мархамат, агар кушубча, немедленно айтмахши, хамкорлерымыз болисе, уляга мусат беремиз, кол көтерілсе, кол көтерілсе, біз уляга камеры, микрофонлар яқы береміз. Бен урал гапларыңызы айтыш, тілак ниятларыңызы айтышыңыз мүмкін. Bizga ochiq jonli yo'yin bo'lyapti, bir birimizni hech qanaqangi. Qanaqa savollaringiz tug'ilsa bemalol. Xohlang chatda yozishingiz mumkin. Xohlang jonli qatnashib ovozli xabar berishingiz mumkin. Marhamat. Bu bugungi birinchi darsimiz, xudo xolasa biz o'tdik, birinchi sinov darsi bo'ldi deb o'ylaymiz. Keyingi darslarimizda hamma faollashib, keyingi oilada, keyingi davrlarda xudo xolasa yaxshilashib, bu ya'ni rivojlanib boramiz degan maqsadimiz bor. Marhamat. Agar prosta savollar yo'q bo'lsa, plus bu pulsun o'sha chatga. Biz bilib olamiz, что hammasini tushunarli bo'ldi. Takliflar bo'lsa, takliflaringizni yozishingiz mumkin. Marhamat. Kimda qanaqa takliflar bo'lsa, yozasiz, marhamat. Yo'qsa, biz bugungi yig'ilishimizni to'xtatamiz. Xo'p, bu yerda Baxtiyor Anatoliy Yuniski 10 milliarddan ortiq summadagi shartnomalar qildi. Manol kirimiga shu haqda ma'lumot bering. Ha, albatta endi shartnomalar haqiqat to'g'risiga keladigan bo'lsak, birinchi o'sha shoshuvga sabab bo'lgan birinchi shartnomamiz o'sha Shveysariyadagi bo'ladigan yig'ilishdagi bo'ladigan qurilishi. Ular bilan albatta shartnoma qilib qo'yildi. Mablag'ni kutilyapti. Birinchi tranş kelishigi bilan u yoqda qurilish boshlanadi. Yoki Hindistonda. Mana shunaqangi holatda, Hindistondagi holat bizga katta dars bo'ldi. Hindistonda shundoq bo'ldiki, shartnomalar qilindi, borildi, UNESCO Antoydovich bordilar. Shartnoma qilindi, 1 milliard dollar atrofida shartnoma qilindi. U to'xtab qoldi. To'xtab qolsa, lekin o'shanda loyiha o'shanda holatda turgan, to'xtab qolishining sababi hukumatlar tomonidan, ba'zi bir kuchlar tomonidan qandaydir ta'sirda bo'ldi. Shuning uchun nima bo'ldi? Katta shoshib qo'yildi.
Hozirgi kunda o'nlab davlatlarda, o'sha o'nlab dollarlarga shartnomalar qilingan, Dubai, masalan, Sharja, Abu Dhabi o'zida juda katta mablag'ga, lekin u yoqdagi Sharjadagi yurti bo'lyapti, lekin o'nlab davlatlarda hozir butargali qurilish ishlari bo'lyapti. O'sha Hindistondagi singari ba'zi bir nima deymiz, yovuz kuchlar ta'sir qilmasligi uchun qolgan mamlakatlardan gapirmay turibmiz, chunki ovozi qilmay turibdi. Yaxshi, o'shaqanga bir ba'zi bir ish bo'lguncha, masalan, ko'pchilik bizda masalan o'zimizdan devu mashina savdosi ham masalan birinchi mahsulotini chiqarguncha indamay turgan. Mana hozir bizga rahmatulloh podkastda qilyaptilar. To'ydan oldin nog'ora qoqmasligimiz kerak. O'shaning uchun bir nog'ora qoqish to'xtatib qo'ydik. To'y kuni Xudo xolasa kardasullari bilan boshlaymiz, ochilib ko'rasizlar. Katta anjumanlarni o'tkazib, targ'alilarni ko'rib, Xudo xolasa borib ochilish marosimlarini o'tkazib kelamiz Xudo xolasa. Shunaqa bir katta summadagi shartnomalar juda ko'plab. Pred zakaz deymiz, masalan, mamlakatda bor. Mana biz o'shani amalga oshirish uchun bitta qadam hozir bizda kam bo'libdi. Bu qaysi qadam deydigan bo'lsangiz, 500 km/soat tezlikda yuradigan texnologiyani ko'rsatishimiz qotib xolos. Uni ko'rsatishingiz siz bilan bizda bor. Mana hozir Sharjada 2,5 km yo'l qurilyapti. Qachon 3 km deb bitkazdan keyin 500 km tezlikda yuradigan transportni ko'rsatganimizdan keyin davlatlar o'z buyurtmalarini berishadi. Pred zakaz, ya'niki shu narsani qurib bizga ko'rsatsangiz, mana shuncha yo'l quramiz degan taxminiy nimalar bo'yicha hozir kompaniyani yaqin 100 milliard dollarga shu 100 milliard dollar atrofida kompaniya buyurtmalarni olgan mamlakatlardan. Ya'niki agar shu biz 500 km ko'rsatadigan bo'lsak vaqtida, demak biz kompaniyaga kirish investorlarni taqobil qilish to'xtatilib, 15-chi etap yakunlanib, biz 500 km yo'nibiz ko'rsatganimizdan keyin, yo'lchi ko'rsatganimizdan keyin albatta mamlakatda o'zini birinchi to'lovlarni qilishadi. Undan keyin ya'ni o'sha adresdan proyektlarni qilishlik o'sha boshlanadi, mamlakatlarda qurilishlar avj oladi. Savolga to'liq javob berdimmi, Baxtiyorjon? Plus belgilab qo'yamiz, savolga javob olingan bo'lsa. Yana kimlarda savollar bor? Shukrullo savol bermoqchimi? Yo, shukrullo. Mayli. Yosh aksionerlarimiz ham bor bu yoqda. Mana bu yoqda. Xudo xolasa yosh aksionerlarimiz bor bu yerda. Kelajagimiz mana bizni suhbatlarimizni kuzatib boryapti. Ko'p narsani o'rganib boryapti. Ага, ребята, досмотрите вот этот ссылку, которую вы в чат поместили, её просто разослать своим, раз они в чате не видят, не понимают, что делать. Так сделать, что ли? Ролик сделаем. Кто, как говорится, кто хочет, тот ищет способы. Кто не хочет, тот поводы. Там просто клик. Я понимаю, что вот этот чат, всё, не все же такие замонари. Одно дело, они в Телеграм могут зайти, что-то там прочитать и все. А какой-то вебинар, конференция, им легче по телефону позвонить, спросить. А так им объяснить, что вот они здесь могут за этим услышать. Кто не понимает, пусть обращается, они всегда открыты. Никто не спрашивает, не звонит, вопросы в чат не задают. Это мы открытые, они закрытые, Анарокя. Все открыты, все открыты. Они тоже открыты. Могут позвонить. Ha, murojaat qilaman, hurmatli hamkorlar. Masalan, konferensiya komnataga kirishni bilmayotgan bo'lsangiz, tushunmayotgan bo'lsangiz, Telegram chatlarimizda savollaringizni berishingiz mumkin. Yoki telefon qo'ng'iroq qilib bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Mana hozir sizlarga masalan Rahmatulloh ko'rsatma berishlari mumkin, Muhammadin ko'rsatma berishlari mumkin, Baxtiyor ko'rsatma berishlari mumkin, Nadezda ko'rsatma berishlari mumkin. Men mana ko'pchilik bo'lib Xudo xolasa kim o'rgangan bo'lsa, keyin o'zini strukturasiga o'rgatib boraveradi. Marhamat, ochiqlik. Bizda demokratiya. Savollaringizni bemalol berishingiz mumkin. Qanaqa savollar bo'lsa. Mani so'kib olsangiz ham xafa bo'lmayman.
Uz için Allah'a da koyar olsun. Çünkü ben de tavuk ile kapı maydanımız uzun size kaydı bu arada. Bu miran konunu işak etedi. Ben uksusum da bu miran uzun tez işlerdi. Merhamet. Baktiyar Hoca Kudu Saklısı'nı yaptı. Elbette Kudu Saklısı'nı hamamımızı. Bizim niyetimiz pop. İnsanlara yakışılık kılış, yordam kılış, insaniyetini, baktı, sağlıklı hayat geçirişi, yeryüzünü her kul çıkıntılardan kutkarı iş mahsedimiz. Şunu da bugün derken elbette. Bizi Allah saklaydı, özünü panahıdı. Hazır bir günde, ben şimdi pandemiye devirde Allah bizi saklap durdu. Bizi işimiz toktaydı yok. Dubai'deki işimiz bir saatken toktaydı. Ve orada külde isip kaldı, şimdi gündüzüm az, keçki payetinde işleniyordu. İkisi meyine bu işe, sarkın çıkan payetinde, tavukat günce sarkın payetinde işe yaptı. Dubai konunçiliği de şuna kurs edilinler. İstilde isip payetinde, böyle gündüz bir payetinde, damalı şerde, gündüz bir etken payetinde, keçki keçesi de sarkın payetinde işe yaptı. Buna hangi imkaniyatlarını biz hangi kampanya yoldan veriyorduk ile veriyorduk. Kanak imkaniyatımız bu çalışıyız. Bize anlıyorum, merhamet. Demek biz vaktimize kadar böyle yaptı. Savallı tüvegen bu ise. Hem iştirakçılar için rahmet. Biz bugün günümüz yakullarımız. Rahmet, hayır, hayır, hayır. Parçaki omad. Turmuş defalanvallik. Hayatı dekenlik. Umruga baraka ziyade olsun. Albatta, albatta bakça bundan ki yavlaklarımız bizden kılgan şeyimizden gururlanışı. Albatta gururlanışı. Yedir çıralık hayat geçirişi. Rahmet hamdaki, barçak rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Skyway yangi innovatsion transportlar tez orada yurtimizga ham kirib kelishi mumkin. Birinchi bo'lib ushbu ish Namangan viloyatida amalga oshirilishi taxmin qilinyapti. Mutasaddilarning ta'kidlashicha zamonaviy transport yuk va odamlarni tashishga moslangan bo'lib boshqa raqobatdoshlariga qaraganda 100% xavfsiz ekan. Skyway'ning maqsadi yer sharini qutqarish. Avvalo transportga 20% quvvat ketadigan bo'lsa, elektr stansiyalar bor. Kompaniyaning rejasi bo'yicha qurilishga ketadigan kamida 30% davlat mablag'i ajratsa, konvesting yo'nalishi bo'yicha ham kompaniya ishlaydi. Bu xalqning puliga quriladigan inshoot degan gap. Agar shuni xalq orasida ommaviylashtirilsa, xalq o'zini ko'pmi o'zining hissasini qo'shib mablag'larni yig'adigan bo'lsa, bu davlatga yana ancha-muncha aksiyadorlar jamiyati sifatida yordam bo'lgan bo'lar edi. Bundan tashqari u soatiga 500 kilometrgacha bo'lgan masofani bosib o'tadi. Xarajatlar ham ancha tejamkor. Masalan, avtomobil yo'llaridan 4 barobar arzonga tushar ekan. Hozirda Belarus, Birlashgan Arab Amirliklari va Xitoy kabi katta davlatlarda bu borada ish olib borilmoqda.